Xudo hattoki man odamni yarataman deganda farishtalar, ey Xudo, bular senga bo'ysunmaydi, qon to'kadi, urush janjal qiladi, nima qilasan biz turganda bularni yaratib degan farishtalar. Xudo iftorlik paytida bizni deb faxrlanar ekan Xudo. Ey farishtalar, qara hammang ekan. Ramazon oyida iftorlik paytida ko'rding, nimani ko'rding? Dasturxon solinib, yemay o'tirishdi. Nimaga yemayapti? Ha, san yema deding, yemayapti. Sanlar nima deding? Itoat qilmay dedingmi? Ha. Guvoh bo'l hammang derkan, trillion farishtaga. Hammang guvoh bo'l. Shularda birortasida gunoh qolmadi derkan. Ana endi o'sha paytda biz butun yurak, qalb, butun vujudimiz bilan dasturxonni solib qo'yib, haqiqatda yemayapmiz. Nimaga yemayapmiz? Xudo yema degani uchun yemayapmiz. Shuning uchun Ramazon oyini ro'zasini tutgan odamni jasadi do'zaxga kirmaydi inshaalloh. Nimaga desa, chunki bekinib suv ichib olsak bo'larmidi? Bo'lardi. Uyimiz bor, ofisimiz bor, podval bor, mashinani ichi bor. Yo ochiqchasiga nagli ichib.